Mafiya, don, haqiqiy don. Don boru. Haqiqiy don. И pul olgani kelding. Ha, o'ynab berishim kerak. Ha, o'xshasa o'tirasan. Ha, darsga o'tiraman. Mani oldimga kel, o'sha pulni so'ra. Mani dushmanlarimni xatosi. Man tilamchi bo'lib keldim-yapman. Конкретный, mafiya, mafiya. Актёрский, актёрский. O darmayetdan farqi yo'q bu. Kel, sevgi, sevgi sahnasi. Shohruxxon, Hindiston. Man bas kim qiz debdilar. Manda qizim erkacharoq bo'lib qoladi-da. Sizmi? Keling. Aniqmi? Eringiz ertaga to'polang qilib turmasin manga. O'chirib tashlang, biznikilar chiqib qolibdi demasin-da. Mana qiz, tanimayman. Shu qizga kelib, bu qiz boshqasiga tegib ketyapti. Nima sabab? Shuncha yil ahdi paymon nima bo'ldini ko'raylikchi. Boshidan bitta romantika. Bu ani bunaqalar серьезно. Ha, Ahad Qayum o'ynayapti. Bu yog' nimaga qizga, yog' nimaga? Jinni. Qiz boshqaga tegib ketyapti. Bilasanmi? Bilmay, o'sha bilgani uchun ketyapti-da. Hop. Bu kino bu. O. Ustoz, bu kino bu, ximiya darsi emas bu. Mana shuni tushunmayapti. Meditsinada ximiya darsi bas deganda ham maza qilaverasiz. Ha, ha. Давай. Agar menga turmushga chiqsang, men senga va'da beraman, xotinim bilmaydi. Alisher aka, nima qilaylik buni? Sizlarga polni kinochilarga lifehack aka. Nima qilish kerak? Shunaqalarni. Qizim o'tiring.